Anvarlarga yaqinroq keldingiz bolalar. Hali bo'lib bo'lmoqchi bo'lasiz, orqaga o'tmaysiz. Orqaga o'tib ketmaysiz, sayfi bo'lib qaytarasiz. Takkida ikki marrazlar, takkida ikki marra. Mikrovalloy pech solib olasiz. Hali oxirigacha mahkam bo'lamiz. Yuqorgi marramizga sizlar, yuqorgi marramizga yurtimizda mashhur polvonlardan mo'min polvon keldingizlar. Boylovdan, Toshkentdan G'ayrat akamiz zoti bilan. G'ayrat akamiz zoti bilan mo'min polvon omadini bersin.